Bizda Damas avtomobili, bu avtomobilimizga oddiy pul 4 ta sentr zamok va bagajiga ham sentr zamok o'rnatganmiz. So'raganlar bor edi, hozir endi akamiz ham shoshib turibdilar, shuning uchun срочный video qilyapmiz. Ko'rib turganlaringizdek, ustanovkasi sentr zamokimizni shu qismiga qotirganmiz. Bu yerda esa mana kirib chiqib turadi. Ko'rganlaringizdek, mana yerda teshganmiz, ichki tarafdan ham primoy teshilgan. Qoflaganimizda tushadi, ko'tariladi. Qoflaymiz, bosib ko'ramiz, ochilmayapti. Bagajimiz yopildi. Mana xuddi shu tartibda ishlaydi, do'stlar. Foydali bo'lganmas tarqatib qo'yamiz. Hamiga rahmat, do'stlar.